Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz akalar, opalar, подписчик lar. Mana bugun 15 fevral, yakshanba, Samarqand qush bozori. Video обзор chamizni boshladik, do'stlar. Kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Nechi pul ekan bular? 500 unisi, bunisi 700. 500 ga 700 ekan xo'rozlar. Nechi pul ekan? 1,5 million. Nechi pul? Bu xo'rozimiz 800 ming. Nechi pul ekan? 250. 250 ming. Nechi pul ekan? 500 ming. Bunisi nechi pul? Sotilmaydi. Sotilmaydimi? Oldingizmi? Nechi pul ekan bu? Aysat, Aysat. 500 ming xo'roz. Nechi pul ekan? Ha? 700. Bunisichi? 250. 250. Nechi pul ekan xo'rozlar? Xo'rozlarni 1 million 200 bunisini 1 million deb turibman. 1 million 200 ga 1 million. Ha. Shu bilan qamraliq bo'lib ketsa. Bu olaman deganlarga telefon raqam bormi? Albatta. Nechi? 91 91 90lik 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 193 193 92 66. 92 66. Ana qo'ng'iroq qilinglar. Ular necha yoshar? Ne yosharmi, nima? 20 iyunga chiqqanda. Ha. Mana kimga kerak bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar. Necha pul ekan? 300 mingdan. 300 ming mokyonlar. Necha pul ekan xo'roz? 1,5 million. 1,5 million. Bunisichi? Necha pul bu? 1 million. 1 million. 1 million ekan. Cho'ja 200 ming ekan bunisi. Nech pul ekan bu? 700. 700 ming. 700 ming. Nech pul ekan xo'roz? 750 ming. 250 mi? 250 ming ekan. Nech pul ekan? 500 deyapsizmi? 500 deyaptilar. Yana kami bor. Bu nech pul ekan? 1 milyon. 1 million. Bunisichi? 100 olur. 100 dollar. 1 million 100 dollar. Telefon raqam bormi olaman deganlarda? Nechi? 94 94 574 574 47 Nechi? 74. 74 47 74. Mana kimga kerak bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar. Nechi pul ekan? 1 milyon. 1 million. Bunisichi? 700. 700 ming. Bunisi 1 million. Nechi pul ekan bu? 1 million. 1 million. 1 million. Nechi pul ekan xo'roz? 400 yapın ama. 400. 400. Bunisichi? Bunisi ham. 400, bu ham 400. Telefon raqam bormi? Olaman deganlarda. Yo'q, telefon raqami. Yo'qmi? Ha. Cho'jalar nechi pul ekan? 400 dan. 400 dan. Bularni parasi 250 mingdan ekan. Разлучка lar parasi 250 mingdan. Balnisni nechi pul ekan? Parasi 200 ming, kelishtirib beradilar. Telefon raqam bormi? Telefon yo'q, bozordan kelib olishlaringiz mumkin. Valnisni nechi pul? Valnisni. Valnisni raduslar 400 ming, 500 ming. Parasimi? Bular 400 ming, 500 ming, bular 200 ming parasi ya. Parasi. Pastdagichi ne razrushkalar? Raduslar prostoylari 250 ming, 350 ming. 100 mingdan baskalar. 250, 350 bularni ham parasi. Babushkalarchi? 500 ming parasi. 500 ming parasi. Mana. Biznikilar uchun arzon. Ana, mandan kelsalaringiz arzon ekan. Telefon raqam bormi? 93lik 721 98 98. Mana kimga agar kerak bo'lsa, qo'ng'iroq qilsalaringiz yetkazib ham berishadilar. Amadinkalar nechi pul? Yaponskiy amadinka 200 ming parasi. Qanday ekan bular? Qaysi biri tog'a? Mana bular. Bular 100 mingdan bular. Donasi 100 mingdanmi? Parasi 100 mingdan. Donasi 100 Bular mingdan. 500 ming parasi. Parasi 500 ming ekan. Bular mana bular 500 ming parasi. Bu ham Mana 500 400 ming para. 400 mi? 400. Va 300 ming para. 300 ming para. Ha 100 mingdan donasi. 100 mingdan donasi. Pastdagilarchi? Pastdagilar 100 mingdan. Samarqand qush bozor. Ha. Man. Bularchi? 500 ming para bular. 500 ming para. Telefon raqam nechi? 33 691 0202. 0202. Kimga kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Osimjon Sunnat. Sardor O'zbekiston. Ha, Samarqand qush bozor. Ha. Bular nechi puldan? Bular har xil kakariklar 600, pepsilar 600 mingdan. Donasi. Donasi kakariki ham 600, pepsi ham 600 mi? Donasi pepsi Dona. 600, kakarik parasi 600. Ha, kakarik parasi 600 ekan, buni donasi 600 ming. Kanarikalarchi? 400 ming, 500 ming har xil, 300 ming. Bo'ynaga telefon raqam. Bular nechi puldan ekan? 160. 160 donasimi yo parasimi? Parasi. Parasi, ha. Parasi emas, donasi. Bunisi nechi pul? 150 doktor. Para. Qush bozorida haddan bugun odam ko'p. Qushlar ham ko'p. Pastda вообще yurib bo'lmaydi. Amadinkalar 40 ming. Pari 2 million 700 ekan bular. 2 million 700. Kanarikalar nechi pul kanarikalar? 200dan 700 gacha. Kanarikalar 200 dan 700 minggacha narxi. Nechi puldan ekan bular? 35 ming. 35 mingdan hamyakchalar. Unisini bitta ko'rsak, bu sotilgan ha bu 30 ta. Bu kattalarimi? Hamyakchalar. Kattasi yo'qmi buni? Nechi pulga olding kanarekani? Bepul. Narmi modami? Narmi modami? Kim berdi senga bepul? Ha, almashtirdingmi? Mana shunaqa odamlar ham bozorga chiqar ekan. Kanarekalar nechi puldan ekan? 130dan. 130 dan. Arzon ekan maladoylar. Bularchi? 200 500 gacha. 200 dan 500 gacha. Nechi puldan ekan? Ha? Ashampul toshampul? 200 mingdan 350 minggacha. Moda bular. Bu yerga qimmatrog'i, tozarog'i bular. Har xil привозноylar. Amaki, achampul tochampul no? Bu yerda narxi 100 ming so'mdan 100 dollargacha, 1 million 200 gacha narxi. 100 ming so'mdan 1 million 200 gacha narxlari. От 100 тысяч до 1 200 000 цена. Nechi puldan bular? 300dan 400dan har xil. 300 dan 400 dan har xil ekan. Mana qizillar 500dan Bular 500 dan ekan. Telefon raqam bormi? Bular 500dan. Telefon raqam bormi? Telefon raqam. Telefon raqam qo'yamizmi? Telefon raqam 97lik kod 97lik kod 925 925 34. 39 34. Mana shunaqa kanarikalarni zo'ri. Kimga kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Hammasi ayirib yo'qdilar. Bularni qo'lni ayirib Mana 500. Nechi puldan bular? Erkagi 400, modasi 200. Erkagi 400, modasi 200 ekan. Ha, bitta berdi erkagi. Sayrab yotuvdi-ku hozir. Ha. Qolgani moda. Va erkak hammasi. Bular nechi puldan? 500 dan. Bular 500 mingdan ha. 500 mingdan ekan. Qancha ekan bu? 600 mingdan ekan bular. Samarqand qush bozor. Odam ko'p bugun. Qushlar ham ko'p. Havo zo'r. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Videoyimni ikkita kanalga qo'yaman. Bittasi Sardor O'zbekiston, ikkinchisi Samarqand qush bozori. Qushlar uchun suv beradigan idishlar, har xil vitaminlar, ko'rimlar, kletkalar. Ha. Baroi chimchiqo. Har xil ko'rimlar. Kletkalar. Har xil turdagi qafaslar. Hamma narsa bor. Bedona kaftar bozoriga keldik. Kallak bedona kaftar bozori. Odam ko'p. Assalomu alaykum. Qandaysiz, yaxshimi? Bugun nech pul? 130 mingdan. 130 mingdan. Narmoda bir xilmi narxi? Ha. 120 mingdan qilib beraman. Xo'p, Raqiblar hammasi Qashqadaryoning zo'r joydan. Xo'p. Telefon raqam 97lik 97lik 929 929 24 42. 24 42. Mana aloqaga chiqinglar. Bu kishiga ko'p. Optun shu odamga. Italyanskiy bedonalar. Ino чанд пуле? Kalliklar. Italyanskiy moshaklar 300 mingdan moda. Bu ham 300 mingdan italyanskiy. Telefon raqam bormi? Nechi? 99lik 335 14 73. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Yana kelishtirib beradilar. Italyanskiy bedona. Bedonalar, cho'jalar 50 mingdan. Ichiga sayraydiganlar ham bormi? Olaman deganlarga telefon raqam bormi? Tayyor ham bor uyga. Ana, zo'r, zo'r tezlari bor ekan. Telefon raqam nechi? 93 354 21 77. Aloqaga chiqinglar, har xil zo'rlari bor ekan, tayyorlari. 60 ta bedona bor ekan. Kalliklar nech puldan ekan? 150 ming aka. 300 120 ming ham bor. 250 ming, 300 ming. Bu qafasi bilanmi yo o'zimi? O'zi, ha? 120 ming. Hozir. Qafasi nech pul ekan? 250 mingdan. 450 mingdan, 250 mingdan. Bunisi 150 ming. Bunisichi? Qafasi bilan 350 ming sayraydigan. Telefon raqam bormi? Nechi? 97 914 20 40. 20 40 aloqaga chiqinglar. Kaptarlar nechi puldan ekan? Nechi pul? 500 donasimi yo parasimi? Donasi 500 mingdan ekan. Bularchi? Ular 100. Yo'q. 100 ular. 100 mi? Bular 100 mingdan. Bularichi? Nechi puldan bular? Bu nechi pul? 1 million. Orqadagisichi? 100 dollar. Buchi? 1 million. Qorachi? Telefon raqam bormi? Yo'qmi? Bozordan ha? Telefon raqam yo'q. Bular nechi puldan ekan? Mana bu soch 150 ming, o'yini zo'r. Aha. Mana bu ham moda, o'yini zo'r. Nechi puldan? 50 ming. 50 ming. Bu chinilarni o'zimga oldim. Ha, buni sotib oldingizmi? Soch 50 ming. Oldingizmi bular qolganlarni? Ha, qolganlarni oldim. Xo'p. Bular nechi puldan ekan? 500 mingdan parasi. 500 mingdan parasi. Nechi puldan ekan kaptarlar? 50 mingdan optun. 50 mingdan optun. Bularchi? Naqshi, jabr naqshi. 150 dan. Telefon raqam bormi? 88lik 712 90 99. Aloqaga chiqinglar kimga kerak bo'lsa. Kaptarlar ko'p bozorga. Uchtasi 30 ming ekan. 10 mingdan ham kaptarlar bor, 5 mingdan ham kaptarlar bor. Bесплатныйsi ham bor ekan. Nechi puldan bular? 100 ming, 150 ming, 200 mingdan narxlari. Kaptarlarni. Nechi pul ekan bular? 150 dan 300 deyapti. 150 dan 300 ha. Bular 50 mingdan mana. Telefon raqam qo'yamizmi? Ha? 91lik 532 20 91. Ana kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Kaftarlar bozorga ko'p. Bu 800 ekan bu. Nechi pul ekan bu? 1 million. 1 million. Telefon raqam bormi? Bor. Nechi? 99lik 99lik 195 195 79 77. 79 77. Yana kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Zo'r o'ynaydiganlari bormi? O'ynaydiganlari bor. Qaponlar bor. Mana bu bor. Bular nechi puldan? Qaponlar 150, bunisi 50. Qaradim. Qaradum 50, unisi 150 dan. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Nechi puldan ekan bular? Boki 400 ming parasi. 400 ming. Bularchi? Ular parasi 200 dollar. Parasi Sari ham 200 dollar. Modalar bor, отдельно mana 600 ming. 600 ming. Telefon raqam bormi? 93lik 93lik 997 997 0708. 0708 aloqaga chiqinglar kimga kerak bo'lsa. Ana. Zo'rlari. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar tog'aga. Mana shunaqa ajoyib kaftarlar. Modasi. Moda. Kaftar bozor. Video obzorchamiz tugadi. Endi nima tovuqlarga boramiz. Soat 11 bo'ldi, hali ham odam ko'p. Bugun soat 2 gacha menimcha ketadi. Nechi puldan ekan bular? Buna 400 ekan. Bularchi? 100 mingdan. Quyon nechi pul ekan? 200 ming. Bolalari 200 mingmi? O'zichi? O'zi sotilmaydi aka. Sotilmaydimi? Qani bolalari qani buni? Mana bitta yonida, bitta pastda bo'ldi. Bir par qoldi, sotdim. Bular nechi puldan ekan? Bular aka, haqli aka, 400, 300, 200 aka. 400, 300, 200 dan. Bu nechi pul ekan? 800 ming. 800 ming. Bular nechi pul ekan? 1 million parasi, ha? Telefon raqam bormi? Yo'q. Quyonlargachi? Yo'q, quyonlarga yo'q. Telefon raqam yo'q. Parasi 1 million ekan, zo'r tovuqchalar. Quyonlar nechi puldan bo'ldi? Assalomu alaykum tog'a. Bular 1 milliondan filan dedi. 1 million, ha? Ha, 8 oylik. Mana Bularchi? bu Xatotlar bular pari 1 million 200 ming. 1 million 200 ming. Bularni olmasi ko'zi mana shundoq redki quyonchalar bular. Ha. 200 ming pari. Erkak ayol. Pastga bor bitta filanda 1,5 million u. 1,5 million, ha, filadir. Karlik baranchalar aralash 70-80 mingdan donasi. Xo'p, telefon raqam 94lik 94lik 642 57 66. aloqaga chiqinglar kimga kerak bo'lsa. Mana tog'ani o'zlari. Bular nechi puldan? Parasi 350 ming. 350 ming parasi. Bular 1,5 milliondan. 1,5 milliondan, ha? Telefon raqam bormi? Telefon raqam yo'q. Xo'p, rahmat. Oy. Nechi puldan bo'ldi bular? Ne? Sotqay. Bular 100 dollarlar. 100 dollar. Bunisichi? 100 dollar. Bular nechi puldan ekan? 250 ming so'mdan. E aka bo'ling mana buni. 250 ming so'mdan. Telefon raqam nechi? Nechi puldan quyonlar bo'ldi? 100 mingdan. 100 mingdan. Ularchi? Fransuski baland. Ular 200 dan. Ular 200 dan, ha? Pastda yo'q. Hammasini sotib bo'psiz-ku, ha? Mana bularni sotdik. Buni sotdingizmi? Nechi puldan sotdingiz? 200 dan 400 dan. Ha. Uyga bir gala. Uyga bormi? Bor. Telefon raqam bormi? 93lik. 93lik 992 992 30 07. 3007 aloqaga chiqinglar, uyga bor. Men bugun quyonni oldiga kech keldim, уже tog'a sotib tugatibdilar. Qolgani shu qolgan. O'rdaklar nechi puldan bo'ldi? Nechi pul? Ha? 200 mingdan ekan. Ana odam, ana odam. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Nima fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyga yozib qo'yinglar. Olar ekanlar video. Ha, men olaman. Ha, Men ham oling yaxshi mana tovuqchalar. oldingmi? Nechi pul? 100 mingga. 100 mingdan? Ha. Xo'rozchalar nechi puldan ekan? 300 deyapmiz. 300 deyapsiz, ha? Bozor nechi pul qildi? Bozor 200 qilyapti, 250 qilibdi. Ha. Kattasini. Mana. Bular nechi puldan ekan? 80 ming. 80 mingdan donasi. ha? Qanchadan berasiz? 12, 13 ming. YouTube'ga. Bular nechi pul? 400 ming parasi, ha? Tovuqlar nechi puldan ekan? Tovuqlar nechi puldan boshlangan? 150 dan boshlanadi, u yoqqa kiraveradi. Xo'rozlarchi? Xo'rozlar 200 bor, 150 bor, 100 bor, har xil. Ha. Mana shunaqa. 50 ga ham bor, ha? Nechi pul ekan bular? 1 million 100 parasimi? Bu Qanaqa qush edi? Московский фазан. Ha, московский фазан ekan. O'zimizni местный lardan yo'q, ha? Yo'q. Nima bu? Фазан, фазан, московский фазан. Chiroyli qush. Tovuq ha bu ham. Tovuqni turi ha? Ha. Chiroyli ekan fazanlar. G'ozlar nechi puldan? 300 dan. 300 dan g'ozlar. Undukchi? Unduk 500. 500 ming unduk. O'rdaklar nechi puldan ekan? 100 dan. 100 dan. Brollerlar nechi pul ekan? 30 ming donasi, ha? 25 dan qilib beraman. Telefon raqam bormi? Ha, telefon sherga sotiladi. Bormi? Nechi? YouTube'ga. Ha? YouTube. Ha. Kodi 70lik 70lik 0 10 0 10 10 10 72. 72. Baraka topadi aka. U yog'i juda ko'p. Ko'p ekan, aloqaga chiqinglar. Ha. Mani ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Mana shu akamizga. Hammaga salom. Qanaqa kanal? Sardor O'zbekiston. Sardor O'zbekistonga omad. Keyin Samarqand qush bozor. Samarqand qush bozor omad. Doim yo'ldoshlik. Mana bizmi? Sen. Shu ukam, shu men ustozi bilaman buni. Ha. Salomat bo'ling. Oshing halol bo'lsa ko'chaga yeng. Ko'rsatavering. Ne qimmat var. Tovus urg'ochisi 100 dollardan ekan. Do'stlar, shu bilan video обзор chamiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalga obuna bo'linglar, nima fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Kanalimiz Sardor O'zbekiston, ikkinchisi Samarqand qush bozor.